Bugun biz buvijonim bilan birga hozirgi kunda unutilib ketilgan xamir turushli non qilamiz. Albatta, yoniga o'sha man juda ham sevgan ko'kat va piyozli patirni ham unutmaymiz. Bu uchun bizga eng birinchi o'rinda ko'kat, piyoz va eng muhimi xamir turushli nonimiz uchun xuddi shunaqa xamir turush. Buvijonim aytishlari bo'yicha oldin hamma non qilganda xuddi shunaqa xamir turushdan foydalangan ekan. Keyingi o'rinda bo'lsa bizga sariyog', tuz, albatta un, xohishga ko'ra qo'y yog'i. Buvijonim bo'lsa qo'y yog'ini eritib, shunaqa idishga solib qo'yganlar. Bismillahni aytib, buvijonim unlarni elab xamir qilishga kirishib ketdilar. Manga bo'lsa ko'kat va piyozlarni to'g'rashda buyuk masala topshirildi. Bu orada xamirimiz ketma-ketligini ham sizlarga aytib o'taman. Birinchi o'rinda tuz solamiz. Ikkinchi bo'lib sariyog'ni ustiga qaynagan suvdan quyib, eritib-eritib qo'shib olamiz. Albatta, buvijonimga o'xshab isrofni yoqtirmasangiz, qaynagan suvingizdan yana bir marta yaxshilab tozalab olasiz. Va nihoyat eng muhim masallig'imiz xamir turushni solish. Bu jarayonda suvingiz issiq bo'lib ketmasligi kerak. Sababi xamir turushingiz kuyib qolishi mumkin ekan. Hozir hamma дрожжи ga o'tib ketgan. Sog'liq va ta'm uchun albatta tabiiy xamir turish ma'qul. Agar siz tezlik va qulaylikni tanlasangiz, sizni tanlovingiz magazindagi дрожжи. Xamirni ko'pirtgani qo'yganimizdan keyin buvijonim tezgina ko'k patirni xamirga ham unavordilar. История qo'yganim o'zidayoq retsept bo'yicha ko'p savollar keldi. Shu sabab ko'k patir retseptini ham aytib o'taman. Suvimizga tuz va yog'larini solib, eritib olar ekanmiz. Ko'kat va piyozlardan ham solib, xamir qorishni boshlaymiz. Xamirimiz tayyor bo'lib, uni dam oltirgani qo'ydik. Yaxshilab dam olgan xamirimizni o'zimizga qulay bo'lgan zuvalalarga bo'lib olamiz. Bu orada ko'pgan xamirimiz ham tayyor bo'lib, jonim yashin tezligida nonu patirlarni yasab tashladilar. Biz bo'lsa ham bilan birga tandirga o't qo'ydik. Shu tariqa o'sha mashhur non yopish jarayoniga ham yetib keldik. Bu jonim yopgan nonlar har doim mazali. Ayniqsa menga o'xshab uzilishi bilan tatib ko'rsangiz. Videoga layk bosib, obuna bo'lishni unutmang. Bundan qiziqlari hali oldinda.